endi bir bu yerda yana bir qo'shimcha mavzu bor ekan kitobni oxirida bahsdan so'ng muallif bir tavsiyalar bergan ekanlar shuni ham qo'shib qo'yamiz darsga bu tavsiyalar ollohni o'zini yuzi uchun xolis bo'lishligini so'raymiz deydilar va qalblarni ochsin olloh shu tavsiyalarga va shuni sababini alloh muhayyo qilsin musulmonlar dunyosida voqelikka chiqishligiga yordam bersin shu tavsiyalarimiz deydilar birinchi tavsiya ummatni boshliqlariga tavsiya bergan ekanlar hokimmi u boshliqlar da'vatchilarmi u hokim qozimi kim bo'lishidan qat'iy nazar ollohdan qo'rqishsin deydi o'zlarini amallarida de, so'zlarida harakatlarida sakonotlarida va ollohni manhaji shariatini lozim tutsin har qanday bosh odam va ummat ichida berkinib yotgan toqatlarni yuzaga chiqarishga harakat qilishsin zulqarnayn aytdiku amal qilgandek amal qilishsin toqatlarni ummatni o'zi bilmayotgan qobiliyatlari bor ummatni shuni ko'rsatib berish kerak ummatga o'shanga muhit tayyorlab berish kerak ummatni o'zini kerakli vazifalarga qo'yishlikka harakat qilish kerak ana shunda bu ummatga va musulmonlarga yaxshilik qaytadi ummat shababini yoshlarini rujulat ya'ni erkaklik tuyg'ulari mardonalik qahramonlik tuyg'ularida tarbiyalansin deyapti ojizlik kasallik bo'shashish dangasalik hislatlarini ummatdan daf qilishsin boshliqlarga tavsiya qilingan tavsiyalar mana shu ikkinchi tavsiyalar ca islomiy jamiyalarga tavsiyalar islomiy jomialar degani islom universitetlari institutlari islom madrasalariga tavsiyalar beryaptilar mana shu jomiya madrasalar universitetlarda qoyim turgan boshliqlarga tavsiya masalan aytyaptilar darmon universiteti madinai munavvara universiteti makkadagi umul umrqiro universiteti misrdagi azhari sharif va boshqa universitet in institutlarga tavsiyalar o'zlarini vazifasini qoyim qilishsin ya'ni nomiga universitet ochib qo'yib o'tirishmasin deyapti allohga da'vat qilishsin va ular shunchaki universitetni ichiga kirib olib bahs qilib kitob yozib o'sha yerda muhozara berib o'sha yerda maqola aytish bilan kifoyalanishmasin deyapti balki ularni bo'ynida vojibki odamlar ichida tarqalishi kerak ular da'vatchi tarzida hamma sohada aytdiku dehqonlarni ichiga davatchilar kirishi kerak tijoratchilar ichiga da'vatchilar kirishi kerak siyosatchilar ichiga da'vatchilar hamma sohaga ki kirish kerak u ta'lim tizimi faqat universitetga cheklanib qolmasligi kerak deyapti boshqa hayotni hamma sohasidagi odamlarni ichiga kirib ta'lim berish kerak ularga yo'llanma berish kerak tarbiya berish kerak ularni ma'naviyatini oshirish kerak diniy ma'naviyatini insonlar bunga qattiq muhtoj ularni ilmiga va mehnatiga yuqoridagi ulamolarni ya'ni xuddi shundek ularga yana bir tavsiya toliblarni bahsga qaratishsin musulmonlarga manfaatli bo'lgan bahsga kim qayerdagi ki, kerak emas narsalarni bahs qilishmasin deyapti yani bugungi kunda musulmonlarni muammolarini muolaja qiladigan bahslar qilishsin yangi yangi zamonaviy masalalarni muolaja qiladigan bahslar qilishsin ya'ni o'zi o'tmishda ulamolar yechib ketgan narsani yana qaytib bahs qilishmasin da u chunki yechib bo'lingan ishlar ular va dinni anglagan avlod chiqarishga harakat qilishsin islom haqiqatini tushuntirishsin avlodga odamlar o'rtasida hamma zamonaviy uslublarda dinni tarqatishsin bu universitetlarni madrasalarni bitirib chiqayotgan tolmlar fikriy g'azotga kurashishga tayyor bo'lib chiqishsin bugungi kunda din dushmanlari ayovsiz qilyapti buni sharqshunoslar kelyapti mana ilmoniylar dinni davlatdan ajratish kerak devuvchilar kelyapti buyoqdan yahud nasoniy va ana bunaqangi haligi mulhitlar kelyapti ya'ni ateistlar ularni hammasiga kurashaydigan e ana shu kurashga tayyor bo'lgan tolieshiab chiqarishsin deyapti keyingi tavsiya ommatan islom farzandlariga tavsiya deyapti ollohni kitobi sunnatiga e qaytishni o'rganishsin aqidalarini shundan olishsin axloqlari va ibodatlarini shundan olishsin va dushmanlari qarshisida bir qo'l bo'lishsin dushmanga qo'l berishmasin ya'ni va o'zlari molik bo'lgan jamiki imkoniyatlar bilan o'zlarini yerlarini qaytarib yuborishga harakat qilishsin o'zlarining muqaddasotlarini qaytarib olishga harakat qilishsin yer yuzida islomiy hukumat qolim qilishga harakat qilishsin xuddi shunday ummat islomiyaga lozimki ollohni sunnatlari va qonunlariga rioya qilishsin shuni ko'rib bilib harakat qilishsin dinga harakat qilganda va mehnat va hayotning hamma sohasida odamlarga manfaat berishga harakat qilishsin ya'ni yuqorida aytganimizdek bosh oqqan tomonga qarab o'zini urish hikmatsizlik bilan yoki da'vat yoki jihod qilishdan tiyilishsin deyaptida sunnatlarga rioya qilish kerak allohni qonunlariga sabab bilan va shartlar bilan amal qilish kerak va bugungi kundagi mustamlakadan hukmronligidan ozod bo'lishga harakat qilishsin va kofirlarga tobelikdan ozod bo'lishga harakat qilishsin hamma shakl va ko'rinishlari turlari va sinflaridan ozod bo'lishsin deyapti va oxirida esa musulmonlarni har bir shaxsiga nasihatim shuki mana bu kalimalarni nasihat qilaman deyaptilar ollohdan qo'rqaylik islomda va dinda va aqidada ollohdan qo'rqib amal qilaylik deyapti va islom bizning tarafimizdan unga hujum kelmasin shunga harakat qilaylik ya'ni biz islomga hujumni ochib bergan kishi bo'lib qolmaylik bu sharmandalik tarixda qoladigan sharmandalik islomga bizni tarafimizdan hujum bo'lmasin ya'ni biz shuni yo'lda ochib beradigan bo'lib qolmaylik deyapti va aqida uchun xolis askarga aylanaylik va qodir bo'lgancha mana shunda amal qilaylik shunda hissa qo'shaylik islom binosini ko'tarishga harakat qilaylik toki olloh islom va musulmonlarga tamkinga izn bersin mana shu yerda mavzuni yakunladilar va eslatib o'tamiz a yakunlagan sanamiz darsimizni o'n yettinchi iyun ikki ming o'n to'qqizinchi yil va biz sanalarni zikr qilib o'tishligimizdan maqsadimiz dars asnosida gapirilayotgan gaplar qaysi zamonda gapirilayotganligini bilaylik toki eshituvchilar shunda chunki nimaga o'tib ketgan gapni endi gapiryapti degan bir shubhalar tug'ilmasin va o'shanda voqelik bilan hamnafas bo'lib yashalsin degan maqsadda mana sanalarni zikr qilib o'tamiz loh ونشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك اللهم ونتوب اليك ما ان شاء الله درسنا تمكين درس درسنا والله اعلم